Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Azizxon, siz Avtoolam kanalidasiz. Hurmatli obunachilar, talablaringizga binoan Sergeli mashina bozoridagi barcha mashina narxlarini ko'rsatishga harakat qilaman. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib, like bosing, ishdan chiqmasin. Tayyormisiz? Undan bo'lsa biz boshladik. Obunachilar, mana Jiguliga qiziqqan akalarimiz uchun Jiguli, aka buni yili nechchi? 91-yil ishlab chiqarilgan mashinaning narxini qancha aytasiz? 2800 dollar aytasiz, ha? Xo'p, mashinani kraskasi qanaqa aka buni? Ha, kraska polni bo'lgan, ha? Ha, motorlar yangi motor qilinganlar, motorlarda hech qanaqa rasvot yo'q. Motorlar. Ha, motorlarda hech qanday rasvot yo'q, ko'rib turibsizlar. Mashina gaz o'rnatilmaganmi? Mashina gaz o'rnatilmagan, benzinda yurgan, hurmatli obunachilar, mana. Motordan yangi chiqdi mashina. Akamatlari yangi, hali xizmatini qiladi. Xo'p, buni lichni kaltagi yo'qmi aka? Mashinani? Hech qanaqa og'ir kaltagi yo'q, ha? Ramalari butunmi? Hadovlari ham qanaqa buni hadovlari, aka? Hadovlari yaqinda qilindi-da. Xo'p. Mashinaning narxini mana ko'rib turibsizlar, 2800 dollar aytib turibsizlar. Ular kelishilgan holatda. Mashina lenon bo'lmagan, rezinasi bor. Xo'p. Mashinani mana tablolari ko'rib turibsizlar, ichki savollari. Magnetofon bor mashinada. Mashinaning narxi. Assalomu alaykum. Azizlar, bu savdo nuqtasidan ikki oldin minaksiga olgandi. Natijasi zo'r. Ikki oldin. Mana. Mana shu 2 oy oldingi holat mana shu edi. Tepadan olingan rasmi yo'qmi? Hozir mana hozir men sizga hozir yana bir joydan ko'rsataman. Mana 17 dekabr mana sanalari bilan turibdi hozir. Mana 17 dekabrdagi holat surtishni boshlaganman. Omoshuvlarga hech ikkilanmasa olaveringlar, foydasi bor. Achib yetdi. 2800 dollar aytyaptilar, bu kelishilgan holatda. Kraska polni bo'lgan ha bu? Polni bo'lgan. Kraska usti, mana shu polni tashqarisi bo'lgan mashinani. Ichkarilar bo'lmagan, prosta mashinani ust tomoni kraska bo'lgan polni ichida. Mana, ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar, mashinaga gaz o'rnatilmagan, benzinda yurgan aka. Benzinda yurgan. Xo'p, buni narxini kelishtirasizmi? Narx kelishasizlar o'zingiz, telefonda bemalol kelisharasizlar. Mashinani mana stansiyasini ko'rib turibsizlar, normal holatda. Jiguli'dan 07 dan so'raganingiz uchun mana Jiguli hozir 07 narxlar bilan tanishtirib o'taman. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib, like bosing, ishingizdan chiqmasin. Okay. Telefon nomeringizni aytavering. 90-li. Aha. 370-76-49. 370-76-49, ha? Telefon qilib bemalol zakaz qilaverasizlar, kelishaverasizlar. Mana navbatdagi Jigulimiz, xo'p, yil 89 dedingiz, ha, aka buni. Kraskasi qanaqa buni? Polni. A, kraska polnisi bo'lgan, ha? Mashina ko'rib turibsizlar, kraskasi polni bo'lgan. Mana motorlarni ko'rib turibsizlar, 6 motor, akkumulyatorlar joyida, mashinaga gaz o'rnatilgan, ha, aka. Gaz o'rnatilgan. Motorlarda rasvot yo'qmi buni? Motorida hech qanday rasvot yo'q. Jiguliga qiziqqan akalarimiz uchun Jiguli bilan mana ko'rsataman. Ko'rib turibsizlar. O, balonlari ham hali normal xizmatini qiladi. Hadovlari joyda, aka bu. Hadovlari normal. Hadovlar polni bo'lgan, ha? Xo'p, mashinaning narxini qancha aytasiz? 2800, ha? 2800 dollar. Aytdilar, bu kelishilgan holatda. Mana mashina ko'rib turibsizlar, polik jihoz qilib bo'lgan, lenon bo'lgan mashina. Mana mashinaning tablolari ko'rib turibsizlar, mana ichki salonlari. Isitgichlar ko'rib turibsizlar. Chexollarni qilib bo'lgan mashinaga. Mana barlari bor. Ruchnoylar ishlaydi-da, aka. Ruchnoylar ishlaydi. Ruchnoy ishlaydi, deyman. Ha, ruchnoylar ishlaydi. Xo'p, bu narxini kelishamizmi buni? Narx kelishilgan holatda, aka. Xo'p. Orqa sochamiz buni. Ochib, orqani ochib bering, aka. Bunaqa mashina ilgi lichni kalta yemaganmi, aka? Kaltagi yo'q, ha, o'g'ir. O'g'ir kaltagi yo'q mashinada. Hozir men o'qasini ko'rsataman. Bo'ldi.
Mana ko'rib turibsizlar, mashinaga temir gaz o'rnatib qo'yilgan mana. Balonlar yangi. Xo'p, 80 talik balonlar o'rnatilgan. Zapaskalari joyida. Xo'p, u narxini kelishasizlar o'zingizlar. Xo'p. Mana mashina ko'rib turibsizlar, polni stik kraska bo'lgan dedilar. Unaqa lekin kaltagi yo'q ekan. Telefon nomeringiz aytaveray, okey? 97 768 69 64 69 ha? Telefon qilib narxini kelishaverasizlar. Bu mana motorlar yurildi. Gaz berinchi, aka. Qachon xabarlarga qarayib telefon qilib zakaz qilaverasizlar deymiz. Hurmatli obunachilar, mana navbatdagi Jigulimiz yili 84-yil dedingiz-a, aka? Bu kraskasi qanaqa buni? Kraska polnisi bo'lgan, ha, aka? Ha, kraskasi polni bo'lgan. Mashinani ko'rib turibsizlar mana. Xo'p. U ramasi butun, ha, aka, buni ramalarda buni chiragan joylari narsasi yo'q. Lichni kaltagi yo'q, ha, mashina? Yo'q, bormi? Yo'q, yo'q. Mashinada unaqa udar kaltagi yo'q. Hadovoylari yangi. Hadovoylari yana hali xizmatini qiladi. Xo'p. Mana motorlar ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar. Xo'p, motorda rasxot bormi, yo'qmi, aka buni? Motorda rasxotlari yo'q, ha? Xo'p, akkumulyatorni o'rnatib bo'lgan mana aka. 11 motormi bu? Ha, 11 motor. Mashina mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, mashinaga gaz o'rnatilmagan, ha? Gaz o'rnatilmagan. Xo'p. Mana. Ko'rib turibsizlar. Mashinaga linolium qilinmagan, rezinasi bor. Mana mashinaning tallovlari ko'rib turibsizlar. Salonlari. Sastanasi normalni holatda endi Jiguliga qiziqqanim uchun ko'rsatib o'tar edim. Xo'p. Mana Jiguli salonlari. Okay, buni bundo varianti ham bundo kelsa bo'ladimi? Naqdga? Naqdga. Ha. Variantga kelishib bo'lmasa ham naqd pul bo'lsa bemalol kelishib baholashaverasizlar bemalol. Bu narxini yana tushirasizmi, aka? Yo'q, bu akanchatlik narximi? Ha, uni narxini kelishasizlar, bu bozor. Bemalol telefon qilib naqlaverasizlar. Telefon nomeringizni aytaverasizmi, aka? 722 46 76. Kodinichilik 97. 97-lik, ha, telefon qilib bemalol narxini kelishishi mumkin. Mana. Mashinani mana polnisi ko'rinishi. Hurmatli obunachilar, mana kommentariyada yozib qoldiribsizlar, "Azizxon Jiguli'ni zo'rlardan ko'rsating" deb. Mana ko'rib turibsizlar, Jiguli 11. Xo'p, mashinani narxini qancha so'rayapsiz, aka? 2.5 so'rayapsiz, ha? Xo'p, yili 80-yil ishlab chiqarilgan mashinani. Motorlarga ozgina to'xtalib o'tamiz. Xo'p, mashina motor silindr qilingan, ha, aka? Mashina mana motorlari silindr qilib bo'lgan, ko'rib turibsizlar. Mashinaga addendni mehr berganlar mana. Motorlarda hech qanday nimasi yo'q, ha, aka? Ayb yo'q, ha? Xo'p, mana akkumulyatorlari yangi, ko'rib turibsizlar. Mashinaga gaz o'rnamagan. Mana mashina ko'rib turibsizlar, hadovoylari ham hali joyida. Xo'p, mashina kraska bo'lgan, ha, aka? Ha. Ha, mashina kraska bo'lgan. Mana mashinaning salonlarini ko'rib turibsizlar, salonlariga ham addendni mehr berib qo'yganlar, linolium qilingan mana mashinaga. Ko'rib turibsizlar. Xo'p, rollari ham Lacetti rol, ha, aka? Rollari ham Lacetti rol o'rnatilgan. Mana barlari ham Lacetti barlardan o'rnatilgan. Ruchnoylar ham hammasi ishlaydi, ha, aka? Ruchnoylar hammasi ishlaydi. Mashinaning narxini qancha, 2.5 aytasiz? 2.5 aytasiz. Bu kelishilgan holatda. Mana ishdan kirib ko'rib turibsizlar. Narxini yana kelishaverasizlar. Xo'p. Baho qilishdimi, aka, buni? Ha, bu haqqini shu qancha qilishdi? 2000 ham qilishdi, 2200 ham. 2000 qilishdi, 2200 qilishdi, ha, bermadingiz. Tevasiga yurganga berasiz. Ustiga yurganga beradilar. Xo'p, mana ko'rib turibsizlar mashinani. Sastanasi normal holatda. U ramalarda hali lichni kaltagi yemagan, ha, ramalari butun, ha, aka buni. Ramalari butun. Xo'p. Mashinaga gaz o'rnatilmagan, mashina benzin turgan, ko'rib turibsizlar. Xo'p, mana ekan. Zapaska balonlari hammasi joyida. Jiguliga qiziqqan akalarimiz narxini mana kelishaverasizlar bemalol. Sastanasi mana вообще udar mashinaga addan mehr berib qarab qo'yganlar. Mana salonlarni ko'rib turibsizlar. Lacetti jihozlar bilan ta'minlangan hammasi.
Telefon nomeringiz aytavering, okey? 97 lik. 537 1503. 1503 ha? Telefon qilib bemalol narxini kelishaverasizlar. Hozir ko'rdingizlar, mana motorlarning og'zini bir ishtirib qo'yamiz. Gaz berinchi, qatqachi. Siz qaqilaringiz bemalol telefon qilib narxini kelishaverasizlar. Mana hurmatli obunachilar, moy Jiguli bozorida bir radnoy kraska Jiguli'ni ko'rib qoldik, Jiguli'ga qiziqqan akalarimizga. Xo'p, mashinani kraskasi hali radnoy dedingiz-a, aka? Oq palov rangda, mana mashinani ko'rib turibsizlar. Kraskasi radnoy, 22 yil turgan-a mashina, aka. Mana 22 yil mashina totib bo'lgan, mashina yurmagan, mana bugun bozorga olib chiqdilar mashinani remont qilib. Xo'p, mana mashinani motorlari ko'rib turibsizlar, 3 motor, motorlari ham yangi o'sha. O'zini zavodskoy holatda. Detallari ham hali almashmagandilar, akkumulyatorlari ham yangi. Ko'rdingizlar, mashinaga gaz o'rnatilgan. Mana Jiguli'ga qiziqqan obunachilar, kechirasiz, okey. Obunachilarimiz mana bemalol telefon qilib, mana narxini kelishishingiz mumkin. Radnoy mana Jiguli. Adovlari ham hammasi o'ziniki. Mashina o'sha 22 yildan beri yurmasdan endi remont qilib bozorga olib chiqdim, uka, pul kerakligidan dedilar. Mana aka, mashinaning saloqlari ko'rib turibsizlar. O'sha Jiguli'ni yurmagandan, yangilardan ko'rsatinglar deganingiz uchun sizlar uchun mana ishlab topdik. Mana eshiklarni yopib qo'ysak ham, hammasi yangi. Xo'p. Mana savollari. Magnitofonlar o'rnatib qo'yilgan. Mashinaga adlish qarab qo'yilgan. Jiguli'ning ishqovozlari, xo'p, popvechlari bilan ular telefon qilib, taqiqa kechirasizlar. Barlari bor, ushnovlari ham hali ishlaydi, yangi. Xo'p. Mashinaga gaz o'rnatilgan-a, aka. Mana zapaska baloqlari ham yangi, hali o'sha holatda o'rnatib qo'ygan, hali ishlatilmagan ham, radnoy o'ziniki. Xo'p, gaz baloqlar o'rnatilgan mashinaga. Balonni ishlatdi 80 tali? 65 tali balon o'rnatib qo'ygan. Mana mashinani sastanasini ko'rib turibsizlar. Narxini qancha aytasiz, aka? 4.5 aytasizda. Baho qilishdimi buni? Qancha qilishdi? 4 ga bermadingiz. Ustiga yurganga berasiz. Ustiga yurganga berasiz. To'rga bermadilar, hurmatli obunachilar. Ustiga yurgan akalarimiz bemalol narxini kelishaverasizlar. Mana mashina. Aka shuna undan qochib turingchi. 75. Mashina yaqqol ko'zga tashlanib turibdi. Xaridorlar mana o'zi o'rashni boshladi mashina. 22. Qo'yqaga mana saloqlarni ko'rsinglar mumkin. Mashina hali hech qancha yurmagan. Mashinani ko'tarib qo'yilgan. Bugun bozorga chiqdi mana. Telefon nomeringiz aytavering, okey? 93 600100. Telefon qilib bemalol narxini kelishaverasizlar. Xo'p, okey, nomerlar o'chiq bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi nomeringiz ham bor-a, 99 bu. 610181. 610181mi? Telefon qilib bemalol zakaz qilaverasizlar. Xo'p, mana navbatdagi Jigulimiz yili nechchi buni, aka? 75. Buni ham yili 75 ekan, buni ham kraskasi radnoy-a. Mana mashina bozorga ikkita Jiguli chiqibdi, buni ham ikkalasini ham mana yonma-yon turibdi mashina. Xo'p, kraskasi radnoy deyotlar. Bunisini mana shu yon kirlovda ozgina nimasi bor-a? Ikkita oldi kirlovda kraska ozgina sochilgan. Mana motorlari ko'rib turibsizlar. Motorlarda ovoz yo'q-a, aka, hech qanaqa motor rasxati yo'q, avtolemaydi. Akkumulyatorlari mana yangi. Detallari hammasi o'ziniki ekan-a, hali almashmabdi birorta nimasi. Almashmagan. Mashinaga gaz o'rnatib qo'ygan. Buning narxini qancha so'ra aytasiz, aka? Bunisining narxini 3.5 aytasiz. Buni ham yili 75. Xo'p, kraska radnoy. Mana baloqlari hammasi normal, hali xizmatini qiladi. Hadovlari hali hadova ham qilinmagan mashinaga, buni ham. Mana saloqlari ko'rib turibsizlar. Xo'p, saloqlarga ham adeni qarab qo'yilgan. Chexollar, ikkisini chexollar o'rnatib qo'ygan. Barlari bor mashinaning rushnoyli ishlaydi. Xo'p, magnitofon o'rnatilmagan, o'zingizni o'rnatib, nima qolaverasizlar. Mana savollar ko'rib turibsizlar. Lenovim bo'lgan mashina rezinalari bor. Ishiga
Mana o'shlarning sadolari. Mana o'shlarga gaz o'rnatib qo'ygan, gaz bolalari bor. Buni ham zapaska bolalari yangi. Hali zapaska tushmagan. Xo'p, mana gaz bolalari ham yangi, ko'rib-turibsizlar. Xo'p, buni qancha baho qilishdi, aka? Buni 3000 qilishdi hozir. Buni 3000 qilishda, 3000 ga bermadingiz. 3000 ga bermadilar, mashinani ko'rib turibsizlar, mana polnishni hozir ko'rinishini ko'rsataman sizlarga. Mana mashinani polnishni ko'rinishlari. Mana mashinalar salonlari. Telefon nomeri o'shami yo adenimi oke? Adeni nomeri. Telefon nomeringizni aytib o'ring. 86 96 186 89 84 89 telefon qilib narxini kelishaverasizlar. Xo'p, mana navbatdagi jigulimiz 86 deysiz-a, aka buni. Yili 1986-yil ishlab chiqarilgan mashinaning sastanasi normal holatda. Kraskasi qanaqa buni, aka? A, polnisti kraska bo'lgan, a? Mashina polnisti kraska bo'lgan. Mashinani hali gaz o'rnatilmagan shkiliga mashinaga Moshinaga gaz o'rnatilmagan, ko'rib turibsizlar, mana zapaska bolalari hammasi joyida, yangi. U baho qilishdim buni? Baho qilishmadi, hali. Hali baho qilishmadi. Moshinaga mana sakaziskalarni o'rnatib qo'ygan. Hadovoylari hali joyida, aka. Sakaziskalarni o'rnatib qo'ygan. Xo'p, moshinaning narxini 3000 dollar aytayotlar, bu kelishilgan holatda. Mana moshinaga addenni mehr berib qarab qo'yganlar. Signal migrovkasi hammasi normal. Moshina mana lelonim bo'lgan, polisiya xollar hammasi chiqib bo'lgan moshinaga. Moshinada hech qanday rasxat yo'q o'ki, deyotlar mana. Ko'rsatsizlar salonlari. Chexollar hammasi chiqib bo'lgan moshinaga. Barlari bor, ruchno ishlaydi. Moshinaga magnitofon o'rnatilmagan, o'zini o'rnata olishingiz mumkin. Mana. To'q qismlari moshinani. Mana mashinani motorlarni ko'rib turibsizlar. 11 motor. Xo'p, mashina silindr qilingan, aka? Motorlar silindr qilingan. Akkumulyatorlari yangi. Hali xizmatini qiladi. Mashina benzin turgan, gaz o'rnatilmagan mashinaga. Mana mashinani ko'rinishi ko'rib turibsizlar. Telefon nomeringizni aytoring, aka. 89 80 90 99 80 96 90 a? Telefon qilib bemalol zakaz qilsa, bu gaz miqdorincha, aka, buni bir motorni ko'rsatib ko'raylik. Bugungi gaz berishdan ham ustam 25 yo'q. Bu shart emas, ha, hozir. Hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, buni kalga qo'lingiz tegsa bo'ldi, o'zi yuradi deyotlar. Bu zamon brushingi shart emas ekan. Ha, mashinaga normal rasul qilib bo'lgan. Aha. Siz shuniyati yo'q. Mana navbatdagi jigulimiz, xo'p, 95-yil ishlab chiqarilgan mashinaning narxini 3000 dollar aytayotlar. Xo'p, mashinaning motorlarini ko'rib turibsizlar. 6 motor, akkumulyatorlari yangi, motorlar yangi nimadan chiqdilar, motor qildirdim dedilar. Mashinaga gaz o'rnatilgan. Ko'rib turibsizlar, motorlarda hech qanday rasxat yo'q dedilar. Mashinaga garantiya berilgan. 4 ta balonni yangi qo'ydirganman dedilar. 3 kun bo'ldi, masalan, balon qo'ydirganman dedilar, hadovoylari hammasi joyida. Xo'p, mashina polnisti kraska bo'lgan. Polnisti kraska bo'lgan mashinani. Xo'p. 2400 baho qilib turishdi. 2400 dollarga berilmadi mashina. Ana mashinaning salonlari ko'rib turibsizlar. Lelonim bo'lgan mashina. Mashinaga hali magnitofonlar ham o'rnatilmagan. Ana salonlari ko'rib turibsizlar. Mana
Moshinaning salonlari ko'rib turibsizlar. Oo, mana gaz ballonlarni o'rnatib qo'ygan. Balon 65 TL ekan. Mana gaz ballonlarni o'rnatib qo'ygan 65 TL balon, temir gaz. Xo'p, zapaska ballonlari joyida hali. Yangi. Jiguliga qiziqqan akalarimiz uchun mana bozorga Jigulining zo'rlari chiqibdi. Yoqqanini tanlab olib, bemalol narxini o'zingizdan kelisha olasizlar. Normal. Mana kan moshinaning salonini ko'rib turibsizlar. O, hech qanaqa lishni kalta yo'q ha moshinada? Moshina butun ha? Sanasan ko'rinib turibdi. Xo'p. Ha, to'g'ri. Telefon nomeringizni aytavering. 94633-67-67 94633-67-67 Şu numaraya telefon kılıp benim olan narkına kilisliğine mümkün. Ha, navattaki jigulumuz hop. Moşuna 99'un çilişler çıkartırken moşunanın narkını. Bunun sınırı kaç ayet olsuz? 3200 ha, bunu 3200 ayet olsuz ha. Hop. Olti motor, moshinaga gaz o'rnatib qo'yilgan. Motorlarda hech qanaqa rasloti yo'q. Motorlar mana ko'rib turibsizlar, yangi ko'rib turibsizlar. Xo'p, akkumulyatorlar Delcor akkumulyatorlardan qo'yib qo'yilgan. Xo'p, moshinaning sostenasi normal holatda. Kraska polnisti bo'lgan ha bu ham, ha? Kraska bo'lgan. Ha, bo'ldi. Kraska bo'lgan ko'rib turibsizlar. Adovlari ham hali normal. Xizmatini qiladi. Mana moshinaning salonlari. Bunisini baho qildimi? Qancha qilishdi? 2600 ga bermadingiz. Ustiga yurganga berasiz. Ha? Turib turibsizlar opa. Moshina opaga qarar ekan ikkovisi ham. Mana moshinaning salonlari, orqa qo'nishlari ko'rib turibsizlar. Ana temir gazlar bilan moshina gazlarni o'rnatib qo'yilgan moshinaga. Unaqa lishni kaltak paltagi yo'q deyotlar. Xo'p, 76 76 ga telefon qilishadi-da bunga ham. O'sha nomerga telefon qilaversin. E, 67 67. Xayol joyda emas, qara mana shuni. Buni naqdga sotamizmi yo bunday variantga ham kelsak bo'ladimi? Naqdga o'g'lim. Naqdga telefon qilib, bemalol narxini kelisha olasizlar. O'shni avvalgi mana. Do'stlar, lelon bo'lgan o'shni rezinalari